Xodim kerak. Kelyapti. Keling bitta biznesi bo'lgan. Mana bizga o'xshagan tadbirkor bo'lgan. Xodim a? Ha. Qaysi lavozimga? Kompyuterda ishlaydigan. Xo'p. Atchot, uchot, boshqa tudasudalar qiladigan. Tadbirkor bo'lgan, bankrot bo'lgan, sizni korxonangiz nolga yiqilgan, yoki avariya bo'lgan, yoki kasal bo'lgan, bor yo'g'ini sotgan. Bo'ldi, tushunarli. Kelyapti, nomzod. Bitta, undan boshqa yana nomzodlar bor. Shuning ichidan endi bir kelib tushuntirib beraman. Sharoitim og'ir, qaror shunaqa bo'lganman. Savolni bering. Kimni olish kerak o'sharda? O'sha sharoiti og'ir bo'lgan, tushib qolgan vaziyatga tushib qolgan beshi tadbirkorni olish kerakmi? Yoki yangi boshqa kelgan muammosiz, muammosi yo'q xodimni olish kerakmi? Korxonaga natija keltiradigan, uzoq muddatli rezultat keltirishga fokusini qarata oladigan odamni olish kerak. Tushundingiz? Ya'ni o'zining problemalari bo'lsa, tadbirkor bo'lsa, plus bankrot bo'lgan bo'lsa, hozir shu trik qolish uchun sizning korxonangizga ishga kiryapti. Diqqat qilinglar. Uni qarzlari, kreditlari bilmadim, yana qanaqadir berish kerak bo'lgan joylari bo'lsa, sizning korxonangizda bir diqqatingizni qaratib bir rezultat keltira olmaydi. Bu bir. Ikkinchidan, agar ko'chadan uni nima deydi, qiynaydigan bo'lsalar, davay davay deydigan bo'lsa, sizning korxonangizdan nimadirlarni olib ketishi ham mumkin. Qiyin vaziyatga tushgandan keyin, og'ir holatga tushgandan keyin sizning korxonangizdan nimadir qilishi mumkin. Bor shu taraflari. Shularni ham rashotga oling. Bundan tashqari, shuni bilib olinglar. Biznesni ochgan tadbirkor, biznes havosidan nafas olgan tadbirkor, qaytib ishchi bo'lish, oylikka ishlash, kimnidir qo'lida ishlash kayfini prob qilib ko'rgan, yana xumori tortishni boshlaydi. Shuni esingizdan chiqarmang. Tushundingizmi? Bu degani, sizning korxonangizga ishga kirdi, ishchi boshladi ishni, ozgina pul topishni boshladi, ana u boshlanadi. Motivatsiya sistemasida bor edi-yu. Tepa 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 boshlanishni boshlaydi, o'zining korxonasini ochishgan. Farhod, uchinchi savol.